Vuju. Kimga o'xshagan opa bu? 3 kunlik chaqaloq kimga o'xshashi mumkin? Sani enangni uch quyrug'idan ko'rsatadigan farzandlar muborak bo'lsin opa. Senga muborak bo'lsin. Jiyanga tog'ani haqqi otanikidan ham ulug'. Nimaga yig'layapti bu? Raddomda qimmat kravatda yotib o'rganib qopti shekilli, qo'lim yoqmayapti. Shu bitta kravat olib kelmaysanmi? Jiyaningdan mazza qilib yotardi. Bo'ldi, hozir olib kelaman. Qizim, oyog'ing og'riyaptimi? Oyog'im. Nima dedi bo'lay? Ko'taring, oyog'im og'riyapti deyapti. Ko'tar? Belim og'riydi, qatdan ko'taraman? Ha, nima qilish kerak? Velosipedmi, samokatmi, tog'am olib bermaydimi deyapti, qizim? Bo'ldi, onasini 25 yil boqdi, endi bolasini boqish kerak-ku. Qani qizing? Sendan o'tgan olibtami deyman, magazinga kirib kiyim tanlayapti. Necha kiribsa qildirding? Jinnimisan? Bos qizim, bos. Uni qara, qizingni qara, xuddi material tushunayotganda ushlab ko'rishini. Nima deysan qizim, bundan hammi? Yo, aytmadimmi? Bilasanmi, MKT do'konni nimaga Xadicha yaxshi ko'radi? Bo'tga kelganda o'ziga nima kiyim olsa, akalariga ham bir xil qilib ola oladi. Keyin fotosessiyalari chiroyli chiqqanda ko'rib maza qiladi. Qalay stil? Oho, как раз Masha Medved bo'psizlar. No. Samolyotga chiqamiz. Hech narsa olmabsan-da? Sen siqilma, sen hozir jiyaningga narsa olib bermading, sen bolalaringni kelajagiga investitsiya qilding. Meni ham bolalarim katta odam bo'lib ketsa, seni ham bolalaringga narsa olib beradi. Bu ham bir riskda. Menga qara, bu tengi tug'ilgan chaqaloqdan 15 yoshgacha ham bir xil kiyimlarni topsang bo'ladi. Xohlasang o'g'il bola, xohlasang qiz bola. Yo, bitta narsa tushunmayman. Qizda yerga tekkandan keyin ham eriga emas, aka-ukasiga narsa oldiradi. Sen bitta narsani to'g'ri tushun. Erimga oldirsam, har kuni u insonni ko'ramanmi? Har o'tganda gapirib mashtimga keladi. Tog'asi olib bersa, bir haftada bir oyda bir ko'radi. Ertaga esdan chiqib ketadi. Tog'asi borlarga mazza-da.